Jon dadasi, bugun bayram, tashvishlardan olaylik dam. Yoningizda boray men ham, onangizni ko'rib keling. O'tirgandirlar kun sanab, kep qolar deb yo'lga qarab, soqol olib sochni tarab, onangizni ko'rib keling. Boring xushro'y so'lim bo'lib, kuyovlarday po'rim bo'lib, yayrab ketsin sizni ko'rib, onangizni ko'rib keling. Sho'rva bob zo'r go'sht olamiz, qovurg'ali tush olamiz, cho'ntagiga pul solamiz, onangizni ko'rib keling. Bozor qilib yo'l-yo'lakay, olsak gilosu qulpinay, ko'k chuchvara qildim atay, onangizni ko'rib keling. Yo'qlamaysiz men aytmasam, eslamaysiz eslatmasam, so'rang biling nimasi kam, onangizni ko'rib keling. Erim dedi ko'rib keldim, kechagina borib keldim. Kechangiz ham qursin dedim, onangizni ko'rib keling. Kechaga ham 10 kun bo'ldi, bechora sog'inib o'ldi. Sizni boqib nima ko'rdi? Onangizni ko'rib keling. 4 bola bir ona sizlar, ba'zan malol olasizlar, topolmayam qolasizlar. Onangizni ko'rib keling. Kenja o'g'il qo'lidalar, goh payga, goh to'ridalar, murosaning yo'lidalar. Onangizni ko'rib keling. Ukangizni fe'li torroq, gap gapirmang biron chatoq, maqtab qiling ko'nglini choq, onangizni ko'rib keling. Topib olib bir bahona jiqillashib turmang yana, siqilmasin sho'rlik ona, onangizni ko'rib keling. Ayting senga rahmat ukam, omon bo'lsin kelinim ham. Siz tufayli sog' tinch onam, onangizni ko'rib keling. Gulday qilib qarayapsiz, oq yub oq tarayapsiz, kuniga siz yarayapsiz. Onangizni ko'rib keling. Yolvarib deng onangizga, biz bilan ham yashang birga, olib ketay uyimizga. Onangizni ko'rib keling. Ko'nsalar qani marhabo, xizmat qilib olsa duo. Rozi bo'lar edi Alloh, onangizni ko'rib keling. Ko'ylak olib qo'ydim mana, toza ipak yumshoqqina, o'zim tanlab oldim deng ha. Onangizni ko'rib keling. Siz ko'tarib bora qoling, duoni siz ola qoling, tez kiyining, bo'la qoling, onangizni ko'rib keling. Assalomu alaykum do'stlar. Videoga like bosib obuna bo'lsangiz, bundan juda xursand bo'lamiz. Bilasizlar, bu biz uchun juda muhim. Video haqida o'z fikrlaringizni izohlar bo'limiga yozib qoldiring. Bizni yana tomosha qilayotganingiz uchun katta rahmat.